Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun ham sharhlar orasidan tanlab olingan navbatdagi savollarga javob berib o'taman. Demak, boshladik. Assalomu alaykum doktor, eko bilan homila bo'lsa tug'ruq bo'lmaydi, faqat kesir kesish bo'ladimi? Yo'q, bu eko degani kesirga ko'rsatma hisoblanmaydi. Unda ham vaziyatga qaraladi. O'sha tug'ruqqa yaqin paytda vaziyatga qaraladi. Kesirga qandaydir bir ko'rsatma bo'ladigan bo'lsa, kesir qilinadi. Bo'lmasa tabiiy tug'ruq yo'li orqali tabiiy tug'ruqqa qo'yish mumkin. Bu endi kesirga ko'rsatmalar nimalar deb iborat. Lekin absolyut ko'rsatmalar, nisbiy ko'rsatmalar deyiladi. Kesir kesish bo'yicha kanallardagi videolar ko'ribsiz, ular tushunasiz. Masalan, qanaqa homila ko'ndalang kelib qolishi mumkin, yo'ldosh ko'chib qolishi mumkin, ayolni qon bosimi oshib ketib qolishi mumkin. Mana shu kabi holatlarda kesir kesish o'tkaziladi. Eko bilan bo'lsa ham, tabiiy yo'llar orqali homilador bo'lgan bo'lsa ham. Boshqa holatlarda tug'ruq kuchlari normada bo'ladigan bo'lsa, homilani kelishi yaxshi bo'ladigan bo'lsa, onada, bolada hech qanaqa muammo bo'lmaydigan bo'lsa, buni tug'ruqqa qo'ysa bo'ladi. Ya'ni tabiiy tug'ruq yo'li orqali tug'dirib olsa bo'ladi. Bu eko degani bu kesirga ko'rsatma emas. Faqatgina bitta narsa esda tutish kerak. Baribir endi bepusht juftlikka qilinadi eko. Anchagina haligi xarajatlari ham bor moliyaviy tarafdan, bu taraflarni hisobga olgan holatda kesirga ko'rsatmalar biroz kengroq qo'yiladi. Ya'ni biroz kengroq deganimiz, masalan, teskari joylashib qolgan bo'lsa homila, boshqa holatda tug'ruqqa qo'yishimiz ham mumkin buni. Lekin bunaqa holatda eko qilingan homila bo'ladigan bo'lsa, ko'proq ehtimolli bilan kesirga ketadi. Ya'ni kesir qilgan ma'qulroq. Lekin istalgan bola deymiz, kutilgan bola deymiz, shularni e'tibor qilgan holda kesir bo'lish ehtimoli ko'proq bo'ladi. Lekin 100% hammasi kesir bo'ladi degani emas. Assalomu alaykum doktor, homilam 7 hafta 5 kunlik bo'ldi. Bola ko'ndalang turibdi deyishdi. Doplerda suv ko'p deyishgan. Tug'ruqqacha aylanishi mumkinmi? Bola aylanish uchun nima qilsa bo'ladi? Javob uchun oldindan rahmat. Endi ko'ndalang joylashgan bo'lsa homila, bu kesirga ko'rsatma hisoblanadi. Ko'ndalangning o'sha tug'ruqqa qadar saqlanib qolsa. Suv ko'p deyapsiz. Suv ko'pligi bu sizga bir tarafdan yaxshi. Ko'p suv bo'lgandan keyin bolani harakati uchun joy bo'ladi u yerda. Joy bo'lgandan keyin aylanib olishi mumkin. Bo'ylama bo'lib qolishi mumkin. Bo'ylama deganimiz endi yoki chanog'i bilan yoki boshi bilan qoladi. Va buni mashqi bor, foyda beradigan mashqi ham bor. Bu bolani bosh turgan tarafda aniqlaysiz. O'ng tarafda turibdimi yoki chap tarafda turibdimi aniqlaysizda. O'sha taraf bilan bosh turgan taraf bilan 15 daqiqa davomida yon boshlab yotasiz. Undan keyin teskari tarafga qarab 15 daqiqa yon boshlaysiz. Mana shu yotishni 4-5 marta qaytarish kerak. Kun davomida ham aliga sizga tushib qolgan paytda, bekor tushib qolgan paytda qaytarib tursangiz, bu shu bola aylanib qolishi mumkin. Teskari joylashgan bolada chanog'i bilan joylashgan bo'lsa, mashqlar yordam bermaydi, aylanmaydi. Lekin bola ko'ndalang bo'lsa, mashq bajaradigan bo'lsangiz, ya'ni ikkala yonboshlab turib haligi almashtirib yonboshlab yotadigan bo'lsangiz, bu yordam berishi mumkin. Bunda bo'ylama holatga kelishi mumkin bola. Bo'ylama degani hozir yuqorida aytdim, yoki chanog'i bilan bo'lib qoladi yoki boshi bilan qoladi. Umuman olganda ikkala holatda ham tabiiy tug'ruq yo'li orqali tug'ruqqa qo'yish imkoniyati paydo bo'ladi bizda. Agar tug'ruqqacha, dard boshlangungacha o'nglanmaydigan bo'lsa, ya'ni ko'ndalangligicha qolib ketadigan bo'lsa bola, u holatda kesir bo'lasiz. O holatda umuman tug'ruqqa qo'yib bo'lmaydi. O'sha paytgacha, o'ynagungacha hamda tug'ruq paytigacha shu mashqni qilib yursangiz bo'ladi. Ya'ni ikkala tarafga 15 minutdan yon boshlab yotsangiz bo'ladi. Salom doktor, yo'ldoshni erta qarishiga nima davo qila olasiz? Birinchi bosqichda iltimos maslahat bersangiz. Doim aytib kelaman, bemorni ko'rmasdan turib davo qila olmayman. Bemorni bevosita ko'rgandan keyin, holatini bilgandan keyin davo qilish mumkin. Bu birinchidan. Ikkinchidan, yo'ldoshni erta qarishi doimo muammolarga sabab bo'lavermaydi. Yo'ldoshni hozir birinchi bosqich deyapsiz, homilani haftasini aytmagansiz. Homila haftasiga mosmi mosmasmi ko'rish kerak buni. Homila haftasiga mos bo'lmagan tarzda erta qaraydigan bo'lsa yo'ldosh, kindik tizimchasini arteriyalari, bachadonni arteriyalari doplerini o'tkazish kerak. Dopler tekshiruvida qon aylanishida buzilishi bor bo'ladigan bo'lsa davolanasiz. Qon aylanishida buzilishi bo'lmaydigan bo'lsa davolanmaysiz. Bunga hech narsa kerak emas. Yo'ldosh qarib turib ham o'z vazifasini bajara olishi mumkin. Yoki aksincha, qarmasdan turib, normalda turgan holatda ham qon aylanishi buzilib qolishi mumkin. Bu narsalarning hammasi nisbiy narsalar. Ya'ni yo'ldoshni qarishi ham, boshqasi ham, o'pkani ochilishi deymiz,
Başka bunların hamması nisbi narsa. Muhimi qon aylanishini buzilishi yoki buzilmasligi. Qon aylanishini buzilish yengil darajada bo'ladigan bo'lsa, yengil darajada buzilish bo'ladigan bo'lsa, bunda davolanadi. Agar og'ir darajada buzilish bo'ladigan bo'lsa, tug'ruqqa qo'yib to'dirib olish kerak. Chunki og'ir darajada buzilishda qisqa vaqt ichida, shu 1 hafta 10 kun ichida homila onaning qornining ichida nobud bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun ham bunaqa paytda homila tug'ruqqa tayyorlanadi hamda to'dirib olinadi. Alek og'ir buzilishda, yengil buzilishda nazoratga qo'yib, bemalol davolab muddatigacha olib borish mumkin. Mana bu narsalar ahamiyatliroq. Yo'ldoshni erta qarashi yoki erta qarmasligidan ko'ra qon aylanishining qay darajadaligi ahamiyatliroq.